Harom xarish bilan, kazinolar bilan, aroq do'konlar bilan bir odam, musulmon odam 800 million dollar pul to'pladi. Ana shu aroq do'konlarida. O'lim to'shagida yotibdi, ziyoratiga kelgan qora akadan so'rayapti, endi nima qilaman deyapti. Birovning haqqini yegan, birovni urgan, so'kkan, bu narsani topib olgan, zulm qilgan, xullas ibodatdan uzoq, havoyi nafsini iloh qilib, moli dunyoni iloh qilib, shu moli dunyo talab qilgan hamma narsani bajarib itoat qilib, mana o'lim to'shagida yotib, nima qilaman endi deyapti. Bu qora aka aytayaptiki, dunyodagi hamma boylikni sarf qilsang ham endi foydasi yo'q senga. Chunki o'layotgan paytda agar sadaqa qilib yuborsa ham birodarlar, uni ajri sog' yurgan paytda qilgan sadaqasichalik bo'lmaydi. Agar haromdan topgan pulini hammasini sog' yurganda sarflasa ham, Alloh taolo pokiza zot, faqatgina pokiza narsani qabul qiladi. Endi bu odamga foydasi yo'q.